Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkihi Muhammedin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz muhlislerimiz, Sahihul Bukhari'nin tafsir kitabında büyük müfessir, ulug muhaddis, Amirul Mu'minin fil hadis nomini olgan İmam al-Bukhari rahimahullohni keltirgan rivoyatlarini zikr, bayon va sharhiga bardavommiz. Bu kitob orqali İmam Bukhari'nin tafsir faniga qo'shgan hissalari Qur'on ma'nolarini anglatish uchun qilgan sa'yu harakatlari hamda bu rivoyatlardan olinajak ibratlar, amal qilish yo'llarini inshaalloh birgalikda ko'rib o'tamiz va uzotning keltirgan rivoyatlari va bu rivoyatlar orqali bergan fatvolariga to'xtalib o'tamiz. Keyingi bob. Imom Buxoriy rahimahulloh 37-bobda va huwa aladul xisom, u xusumatchilarning eng qattig'idir deyilgan Baqara surasining 204-oyatini keltirib, quyida Oisha onamiz radhiyallohu ta'ala anhodan bir hadis rivoyat qilgan ekanlar. Bu hadis raqami 4523-hadis. Qala Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahulloh. Haddathana Qabisa qala haddathana Sufyan an ibn Jurayj an ibn Abi Mulayka ana Aisha tarfa'u abghadu ar-rijali ila Allah aladdu al-khasimi. İmam Buxoriy rahimahulloh ushbu rivoyatni keltiradilar. Ushbu rivoyatni ustozlari Qabisa rahimahullohdan keltiradilar. U kishi Sufyondan. Bu kishi Sufyon As-Savri rahimahullohu ta'ala. U kishi ustozlari Ibn Jurayjdan. Bu kishi Abdul Malik Ibn Abdul Aziz Ibn Jurayj. Katta olim, yirik alloma, tafsir navislik, tafsir fanining, tafsir ilmining tamal toshini qo'ygan, tafsir fanida birinchilardan bo'lib alohida kitob yozgan tafsir fanining pirlaridan birlari Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj. U kishi buyuk faqih, Madinaning nihoyatda yirik fiqh maktabining namoyandalaridan Abdulloh ibn Ubaydulloh ibn Abi Mulayka rahimahullohdan. U kishi esa Oisha onamiz radhiyallohu anhodan. Oisha onamiz radhiyallohu anha buni payg'ambar alayhisalotu vassalomdan rivoyat qiladilar. Hazrati Rasuli Akram alayhisalom aytadilar: "Kishilarning Allohga eng yomon ko'rilgani ashaddiy husumatchidir", deb payg'ambar alayhisalom aytadilar. Demak, aladdul xasim oyatda esa aladdul xisom. Ya'ni oyatda ham husumatchi deyilyapti, hadisda ham. Hazrati Rasuli Akram alayhisalotu vassalom aytadilarki, demak, Alloh taolo eng yomon ko'rgan banda qattiq husumatchi. Ya'ni buni ikki xil ma'nosi bor. Birinchisi qattiq dushmanlik qilguvchi. Bir kishiga dushmanlik qildimi, nihoyatda qattiq dushmanlikchilik qiladi. Bir kishiga o'chaklashdimi, to uni yanchib tashlamagunicha uning g'azabi bosilmaydi. Ikkinchi ma'nosi qattiq husumatchi deganda birov bilan jangga kirishsa, munozaraga kirishsa, o'sha munozaraga bo'lar bo'lmas narsalarni ham yig'adi, o'zini g'alabasini ta'minlash uchun barcha uslublarni ishiga soladi. Darhaqiqat, Alloh taolo nazdida eng yomon ko'rilgan narsalardan bittasi yomon husumatchi, yomon o'chaklashish, dushmanlashish. Birovga dushman bo'ldikmi, oxirigacha yetkazish. Insonlar johil bo'lishsa, İslomdan, iymondan uzoq bo'lishsa, jaholat o'zining qulochini yoysa, banul bashar shunday bo'ladi. Bir kishini yomon ko'rdimi, oxirigacha yomon ko'radi. Aynur rido an kulli aybin kalilatun walakin aynus suxti tubdil masawaya. Bir kishidan rozi bo'ldimi, undan abadiy rozi bo'ladi. Hamma narsasidan rozi bo'ladi. Savob ish qilsa ham rozi bo'ladi, gunohidan ham rozi bo'ladi.
bir kişini yomon ko'rdi mi tamam. Uning yaxshi amalini ham yomon ko'radi. Shoir shu yerga aytadi. Aynur rido an kulli aybin kalilatun. Birovdan rozi bo'ldi mi? Aybini ko'ra olmaydi. Va aynus suhti tubdil masawiya. Birovni yomon ko'rdi mi? Uning barcha yomonliklarini ham ochib tashlaydi. Mana shuning uchun payg'ambar alayhi salot va salom xabar beryaptilar. Undoq bandalarni Alloh yomon ko'radi deyaptilar. Ikkinchi ma'noda Payg'ambar alayhissalotu vassalom munofiqning alomatini aytadilar. Iza xosama fajara. U yerga ham husumat. Agar birov bilan husumatlashsa, birov bilan urushsa haddan oshadi. O'zini qo'llab-quvvatlash va dushmanni yanchish uchun barcha tuhmat, buhton, yolg'on vositalarni ishga qo'shadi. Hazrat Rasuli Akram alayhissalom aytadilar, Alloh nazdida eng yomon banda, Xudoning g'azabiga uchragan banda, Alloh yomon ko'radigan banda mana shu ikkala holatda haddan oshuvchidir. Shuning uchun har birimiz g'azabimizni jilovlashimiz kerak. To'g'ri baho berishimiz kerak. To'g'ri xulosa berishimiz kerak. Birovni yomon ko'rdikmi, yaxshiligini ham ko'ra bilishimiz kerak. Birovni yaxshi ko'rdikmi, yomonlik tomon oqsa, shu qadar munosabatda bo'lishimiz kerak. Vahbib habibaka haunamma asa an yakuna baghidaka yawmamma وَبَغِضْ بَغِضَكَ هَوْنَمَّ عَسَى أَنْ يَكُونَ حَب۪يبَكَ هَوْنَمَّ Bunu Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan hadis deyip bazı muhaddislerimiz aytishadi. Lekin bazılar Ali radıyallahu ta'ala anhunin hikmetli sözleri deyip hem aytgan ekenler Düstinini şunda yakşı körgün ki bir gün düşmenge aylanıp kalışı mümkün. Düşmenini şunca yomon körgün ki o senge bir gün düst bolup kalışı hem mümkün. Adab, ahlak, munosabatlarda odob axloqqa rioya qilishlik bu musulmonning odobi axloqi. Imom Buxoriy rahimahulloh hammamizni odobga axloqqa chorlab mana shu hadisi sharifni rivoyat qilgan ekanlar. Vallohu taolo a'lam.